Sojournum, assalomu alaykum. Ben sojournum. Hamalarız hoş geldiniz avalon bor. Ustozim treninglariga men 4 yildan shag'a ustozimni hamma kurslarda o'qiganman. Alhamdulillah shukronani keltiraman. Men juda ham stressda bo'lgan holatimda ustozim topganman va juda katta natijalarga erishganman. Hozir alhamdulillah mana shu ustoz darajasigacha yeta oldim ustoz. Sizga ta'zimdaman. Qulluq qilaman sizga. Men hozirki bo'lgan qisqa aytmoqchiman. Men juda ko'p meditatsiyalarni eshitaman, soqotlab eshitaman. O'zim ham hozir meditatsiyalar yaratyapman, alhamdulillah. Lekin hozirki bo'layotgan hissiyotlarimni bo'lishmoqchiman siz bilan. Ustoz, otamdan kelgan ajdodiy blogimni topdim. Bilasiz, men 4 kunlab yig'laganman bloglarni yechishim uchun. Otamda qo'rquv keldi. Nimadan qo'rquv? Qanday hissiyot desangiz, mehrsizlikdan bo'lgan holati. Alhamdulillah yechdim deb o'ylayman men shuni. Qanaqa resurs kerakida topdingiz? Mehr resursi. Mehr. Albatta. Albatta. Siz resurslarni olishni bilasiz, buni siz o'rgangansiz, langarni o'rnating va doim saqlang. Rahmat ustozim, boringizga shukr. Hammalarga rahmat, xush kelibsizlar azizlar.